Ilgari Rossiya birinchi raqamli raqib bo'lib, Amerika mass mediyasi uchun qoloq va yovvoyi ko'ringan bo'lsa, hozir ularning fikri yaxshigina o'zgargan. Albatta, rasmiy Washingtonning fikricha, Kreml hali ham dahshatli ziddiyat manbasi. U Amerika aviatashuvchilari dunyoga tarqatayotgan Amerikacha demokratiyani yo'q qilish haqida tunu kun o'ylaydi. Albatta, hozir Kreml avvalgidek tayoq ko'targan yovvoyi emas, balki James Bond filmlaridagi kabi eng zo'r texnologiyaga ega aqlli yovuzdir. Shu sabab hatto buyuk AQSh ham bu texnologiyalar qarshisida ojiz qolib, butun dunyoni demokratiya va albatta Amerika dollarini qutqarishga chorlamoqda. Washingtonni Amerikacha buyuklik asoslaridagi asosiy g'oyasidan ketishga nima majbur qildi? Yaqinda Amerikaning yetakchi The National Interest tahlili agentligi Amerika strategiya va byudjet baholari markazining hisobotlarini e'lon qildi. Ularda Rossiyaning asosiy quroli haqida so'z yuritilgan. Qanchalik g'aroyib eshitilmasin, bu Amerika aviatashuvchilarini doim xavotirga soluvchi tovushdan tez uchuvchi raketalar emas, kemalarga qarshi mudofaa tizimi ham emas. Pentagonning unga qarshi samarali himoyasi ham yo'q. Hatto so'nggi avlod Poseidon suv osti submarinalarida ham bunday samara yo'q. Amerikalik ekspertlar fikricha, AQSh harbiy sanoatda Rossiyadan ortda qolishiga sabab radioelektron urushdir. Oq uy har yili bu sohaga juda ulkan mablag' sarflashiga qaramay, AQSh bu borada 10 yilcha orqada qolgani aytiladi. Bu tafovutni qisqartirish yaqin yillarda amalga oshmasa kerak. Rossiya radioelektron himoya tizimi nima va nega ular jahonda eng zo'r deb tan olinishi haqida ushbu videoda so'z yuritamiz. Eng qiziq xabarlarni eng birinchi bo'lib bilishni istasangiz, bizga obuna bo'lishni unutmang. Boshladik. Ko'pchilik biladi. Radio boshqa bir qancha kashfiyotlar qatori iste'dodli olim Aleksandr Popovning urinishlari sabab Rossiyada ixtiro qilingan. Ammo Popovning dunyoda birinchi bo'lib radio elektron himoyani taklif qilganini ko'pchilik bilmaydi. 1903-yilda olim Rossiya imperiyasi harbiy vazirligiga yozuv yubordi. Unda radio razvedka, radio xalaqitlar hosil qilish va radio to'lqinlar himoyasi haqida yozilgan bo'lib, Varna, Sevastopol, Odessa radio aloqa tizimi namunasida keltirilgandi. Va 1904-yilda Port Arturni yaponlardan himoya qilish operatsiyasida afsonaviy Potyomkin zirhli kemasi bu tizimdan dushman kemalarining signallarini so'ndirishda foydalanadi. Keyinroq Tsusima jangida radioelektron himoya tizimini Rossiyaning Izumrud kreyseri, yapon eskadrasi flagmani Izumidan kelgan signallarni so'ndirishda qo'lladi. Rus-Yapon urushida radioelektron himoya tizimi muvaffaqiyatli qo'llanishiga qaramay, Popovning bu ixtirosidan rus armiyasida keng foydalanishga ruxsat berilmadi. Bu texnologiya Birinchi jahon urushida ham ishlatilmadi. Urushning boshlanishiga oz qolganda, boshqa rus ixtirochisi Aleksey Aleksevich Petrovskiy radio xalaqitlar yaratishning foydasini ilmiy jihatdan isbotlab berdi va qaysidir ma'noda hamkasbining ishlarini tizimlashtirdi. Sovet Ittifoqida radioelektron himoya tizimidan qariyib 30 yildan so'ng foydalana boshlandi. 1939-yilda Shtorm, Grom va Shtorm 2 nomini olgan radio xalaqit tizimlarining ilk tajriba namunalari yaratildi. Har bir apparat ma'lum chastotada ishlab, uzun to'lqinlardan ultra qisqa to'lqinlargacha bo'lgan diapazonda ishonchli himoya ko'rsata olardi. Keyinroq maxsus radio divizionlar yaratildi. Ularning vazifasi armiya, korpus, diviziya uchastkalarida nemis radio to'lqinlarini so'ndirish edi. Ammo 2-chi jahon urushi tugab, radioelektron himoya tizimi haqida yana unutishdi va bu sohadagi ishlar 1956-yilgacha to'xtatib qo'yildi. Sovet chegaralari atrofida ommaviy tarzda xorij radio razvedka qurilmalari paydo bo'la boshladi. Ular nafaqat yerda, balki havoda va dengizlarda ham o'rnatilgan edi. Natijada SSSR Mudofaa vazirligi yagona radio elektron qarshilik texnik siyosatini yaratdi. Aynan shu paytdan boshlab SSSRda radio elektron himoya tizimi sanoati boshlandi.
Tizim sabab harbiy aviatsiyada yo'qotishlar soni sezilarli kamaydi. Yerdagi janglarda ham kimning radio jangda imkoniyati yuqori bo'lsa, qo'li baland kela boshladi. Rossiyalik harbiy mutaxassislar orasida o'sha davrda o'zaro ko'p ziddiyatlar bo'lgan bo'lsa-da, radio elektron himoya komplekslarini laboratoriyada emas, haqiqiy janglarda ham sinab ko'rishdi va bu sinov natijalari kutilgan eng yuqori natijadan ham oshib ketdi. Bunda yutuqlar sohaning yanada rivojlanishiga turtki bo'lishi kerak edi. 1991-yilda Mikhail Sergeyevich Gorbachev Amerikani eng yaqin do'st deb e'lon qilgach, harbiy sanoatni moliyalashtirish minimum darajagacha qisqardi. Bu vaziyat radio elektron himoya komplekslari ishlab chiqarishga ham bevosita ta'sir etdi. Ammo aytishadi-ku, yomonlikning ham yaxshi tarafi bor deb. Sovet ittifoqini raqib deb hisoblashdan to'xtagan Pentagon ham radio elektron himoya tizimlari ustidagi ishlarni to'xtatdi va bu AQShga juda qimmatga tushdi. Agar AQSh 90-yillarda Rossiyani shunday istiqbolli sohada yenga olmagan bo'lsa, bugun bu imkon butkul qo'ldan chiqdi. Gap shundaki, 90-yillardagi og'ir ahvolga qaramay, Rossiyada radio elektron himoya ustidagi ishlar to'xtamagan. Buning ustiga, Sovet ilmiy texnik bazasi yangi texnologiyalar bilan to'ldirilib, tor profilli yo'nalishlar bo'yicha ishlaydigan bir qancha radio apparaturalar ishlab chiqarilgan. Shu tarzda radio aloqaga qarshi radio elektron razvedka, kerakli nuqtani ko'rsatish, yuqori aniqlikdagi o'zi harakatlanuvchi qurol kallaklari va radio portlatuvchilar ishlab chiqildi. Ular kosmosdagi, havodagi, quruqlikdagi va suvdagi tashuvchiga hujum qilishga imkon beradi. Bu ixtisos va keng miqyos sabab Rossiya komplekslari ikki guruhdagi vazifani bajarishi mumkin. Birinchi guruh yuqori aniqlikdagi qurollarni qo'llovchi raqibni aniq yo'naltirilgan zarba bilan barbod qilish. Bu yo'nalish radio elektron razvedkaning barcha turlariga qaratilgan bo'lib, ko'rsatkich ma'lumotlarni uzatish va yuqori aniqlikdagi navigatsiya tizimlarini ishdan chiqaradi. Ikkinchi guruh yuqori aniqlikdagi qurollar zarbasini qaytarishga mo'ljallangan. Bu guruh oldiga qarshi taraf qurollarini, radio elektron tizimlarini va qurollarini boshqaruvchi qurilmalarni ishdan chiqarish vazifasi qo'yilgan. Bu barcha turdagi radio qurilmalarni ishdan chiqarish va ularni mo'ljalga olish imkonini beradi. Shuningdek, strategik, taktik, harbiy aviatsiya boshqaruvlarini ishdan chiqarish, turli xildagi qanotli raketa komplekslarini barbod qilish, dala artilleriyasi, tankga qarshi kompleks faoliyatini ishdan chiqarish ko'zda tutilgan. Yuqori aniqlikdagi qurollarga katta ahamiyat berilishi bejiz emas. Gap shundaki, 20-chi asr oxiri, 21-chi asr boshlarida o'zaro nizolar sabab yuqori aniqlikdagi qurollarni qo'llash juda kuchayib boryapti. Yaqin Sharqda Rossiya komplekslarining paydo bo'lishi yuqori aniqlikdagi qurollar va zarba beruvchi dronlar hujumini yo'qqa chiqardi. Shu qatorda ular nafaqat jangovar guruhlar o'rtasidagi radio aloqani buzdi, balki markaz tarafidan uzatiladigan boshqaruv va koordinatalar oqimini ham uzib qo'ydi. Shunisi qiziqki, rivojlanish davri va yangi texnologiyalar sabab Rossiya radio elektron himoya apparaturasi allaqachondan boshqaruvning taktik bo'g'ini bo'lib xizmat qiladi. Shu sabab harbiy bo'linma nafaqat raqib radio qurilmalarini topib aniqlaydi, balki ularni ishdan chiqarib yo'q qilish ham mumkin. Shu tufayli 2017-yilda Pentagon tomonidan namoyish qilingan radio elektron himoya tizimiga investitsiya kiritilishiga qaramay, amerikaliklarning o'zi tan olib aytishicha, bu katta natija bermaydi. National Interest fikriga ko'ra, elektron urush mudofaasiga ketadigan xarajatlar aniq ko'rsatilmagan va bunga AQShning bu sohada qanday taktika qo'llashi noma'lum ekani sabab. Rossiya va Xitoyning ko'rsatkichlariga qaraganda yuqori natijalar ko'rsatishi esa dargumon. Gap mavjud dasturlarni yangilash haqida ketmoqda. Ammo aslida hech nima o'zgarmaydi.